Okey, hop. Sezon bor O'zbekistonniki, buni chevro Xitoyniki, yo Xitoyniki, o'sha yaxshisi chevro qo'yaradi. Mana zo'r, okey. Nechi pul u? O'sha 5 minglik, okey, ishiryapti-ku. O'sha eng yaxshisi. 6 oy garantiyasini beramiz, okey. Xudo xohlasa zo'ri, bundan yaxshisi yo'q. O'sha Koreyaga ham dam berdi, okey. Bo'ldi, aka, qo'yib bering. Mashina. Ko'chada qolganmidi mashina, okey? Ko'chada qo'ygan aka. Mashina pastganda ko'chada turadi. Mashina pastganda. Arzimagan pul, ey. Ertalab ishon ko'zim ochsam, yo'q da aka, unaqa. Shu zamet qilamiz, ishga kech qolgan. Ha. Shuni qarasam, bir mahal zamon nol. Bilmagansiz, aka, nima yo'qligini. Yo'q, men kecha мойка ga tashladim bu mashinani. Ha. Karcherda mana akkumulyatorlar mana kir bo'lib ketuvdi o'zini. Assalomu alaykum. Hoji aka, zo'rmisiz? Yaxshimisiz, zo'rmisiz? Uxlab ketishibdi, hoji aka. 12da ham yaxshi edi. U hamma ham olavermadi o'zi. Bilib turib o'tgan bo'lsa kerak.